Har qanday yuza uchun oson va ishonchli gidroizolyatsiya yechimi bor. Bu Ceresit SL51. Ceresit SL51 suvga, namlikka chidamli elastik gidroizolyatsiya mahsuloti bo'lib, asosan nam muhitdagi yuzalarni himoya qilish uchun ishlatiladi. Ceresit SL51 tayyor gidroizolyatsiya mahsuloti bo'lib, u asosan hammom, oshxona, dush kabinalari va basseynlar uchun gidroizolyatsiya qilishda qo'llaniladi va suv o'tkazmaydigan qatlamni hosil qiladi. Ceresit SL51 ning asosiy afzalliklari quyidagilar: suv va namlikni mutlaqo o'tkazmaydi, yuqori elastik xususiyatga ega, yuzaning kichik tebranishlariga chidamli va yorilib ketmaydi. Qurish vaqti qisqa bo'lib, gidroizolyatsiya bosqichidan keyingi ishlar uchun tez tayyor bo'ladi. Bu videoni o'zini va ishini qadrlaydigan ustalarga jo'natib qo'yamiz. Ceresit haqiqiy professionallar uchun.